Ve burgacha, to'yga to'dalar. Onam nimaga san bu bo'ychani urganingni binningdan chiqara olaman, qarabdi? Juma aka, eslaysizmi? Jo'rabek akam sizni siydan cho'rib qo'rqituvdi. Ha, qo'rqituvdi. Qarorchi, qas qiyomatga qo'maydi. Borib alamingizni olamiz. Davay. He, burchakdagi bochka bor-ku. Ana shuni ichiga kira olasiz. Men Jo'rabek akamni jo'nataman, fa deb qo'rqitasiz. Buyur uka. Boring. Mana shu musorni bochkani ichiga to'kib kelay ekan, usta bu aytdilar. Aniq usta aytdilarmi? Aniq, menga ishonmaysizmi? Ben boray! Ben bo'lmaydi! Nima qilyapti? Yo'q aka, uylar agar bilmagan edim. Menga maydacha aytdi. Ular nima gunomdan o'l maqsadini qo'tiraman. Ani nimadan qo'tiraman seni qarab. Nimaga qo'ying, keyin chiqmayman, kechiring. Ani nechega ertalab ketib turingmi? Hasan buvichi, tushsa mazangni qo'chiraman. Yana shu kimshakcha shuntakalik qilyaptimi? Konimga dedim, musur boshga kirib, ustiga musur to'kib o'tibdi-da. Ha, nima kirasan musur bochkaga? Qayerga kiring deganiga kirarman, qayerdan bilaman jo'ra? Sen ham kessakda, ha? Qayerga qarasang shu qo'shiqcha jonga tegib ketdi borku. Mana televizordan ham aytibdi-ku, uyga borsam bular radiodan ham eshitib ketaman. Mana sherma kelib ketdi. O'zi bilasanmi, yemagan qo'shiq. Umuman yoqmaydi menga. Uni Bobur Mansurovni o'qigan. Durdona ham o'ldi bilingmi? Yo'q, Ha? Mana aytala qilib yotdi. Bolalar, ustamisizlar? Ha, biz usta. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qalaysiz? Tinchlikmi? Tinchlikmi? Nima jo'ra? Tinchlik. Siz ana sanami o'qsana. O'sha, qo'ying. Bitta shu qo'shig'ingizni aytib bering. Salishim zarurroq. Bitta mashinani ko'rib beringlar. Yo'qdan muxlis, boshqacha muxlis biza. Aka, zavodda to'rtburchak muxlis biza sizga. To'rtburchak? Ha. Unaqada shu qo'shiqni mashinada qo'yib beraman. Bo'ladimi? Mayli. Sanamey, sanamey, ah sanam, mohitabani, shiramani sanam. Ah sanamey, sanamey, ah sanam, mohitabani, shiramani sanam. Bolalar bo'ldimi? Bo'ldi, qilinglar iltimos. Mashinamni Bo'ldi ko'rib aka. Bitta tredagi qo'shig'ingizni aytib bering. Qaysini yana? Ha, to'pdi. Allohga muvit deb aytasiz-ku, ana shuni ayting. Nima? Ha bular kissak. Ah sanamey, sanamey, ah sanam. Sevgan yuraklar xasta, meni bo'yim pastda. Otding muncha jam, doirangni chol najim. Men cho'laman yurakdan, eshitinglar yurakdan. Qishlog'imizga bor-ku, shunaqa talantli bolalar bor-ku, kuchukday talanti bor. Bu bolalarga bor-ku, nechmi tiksangiz o'qlaydi. Komandasining nomi namlangan kessak. Sen maktabga bormaysanmi? Men maktabga bormayman, rais bo'lim mollarni boqaman. Bir talantlarini ko'rsatinglar bitta. Men maktabga bormayman, o'qib she'rlar yozmayman, rais bo'lim mollarni, qo'ndilarni to'qlayman. Hazırlashyapti. Qo'lni mol boqtirasizmi nima? Hazırlashyapti. Siz ayting. Qo'shiqni itvachchasi. Xotin quluvlarga to'ldi bu dunyo. Xotinni gapini ustun qo'ydi yor. Ota-onasidan ustunmi ayol? To'xta, nima demoqchi bo'lyapsan? Kimni xotin quli demoqchi bo'lyapsan bu gamlar? Xotin quli deb nima demoqchi bo'lyapsan bu gamlar? Rais bo'l, men sizni nazarda tutganim emas. Men borku. Unday deylamanglar meni, tushunyapsizmi? Sen cholqani sen? Ko'rmayman men. Nimaga solmaysiz? Ha, pul qistirmayapti-ku. Aka, o'z pullaringiz bormi? Haqiqat o'z pulingiz bormi? Pullar muammo yo'q. O'zi siz qayerdan pul ishlaysiz?
Men Chicago talglaridan sotaman. Yo'q, buni qanday xususiyatlari bor? Chicago talglarining xususiyati shundan iboratki, yumshoq va havo o'tkazuvchi materialdan tayyorlangan bo'lib, terini qizarish va allergiyadan himoya qilish uchun gipoallergenik material qoplangan bo'ladi. Suyuqlikni tez so'rib oladi va quruqlikni uzoq vaqt saqlaydi. Bolalar harakatga tez moslashadi va qorinchasini siqib qo'ymaydi. So'ragan lekin menga ham bu pullar yana bormi sizga? Bizda pullar yo'q. Nayzan gül kelmading, bolaga suv bermading, inangniga kesibsan, payshanba kun kelmading. Jo'nayni mag'lubiyatga qo'limga tushsang maydalaymi? Pufladim. Ay, naynim kuchli o'ylabpa. Ey Gulobja, ha bola qaytarib baka? Kerak bo'lsa o'zim qaytarib kel, tushundingmi? O'ttangilik yo'q, o'z kesaklab bir uradi, tuzak qilmoqim yo. Sen menga lamas qilyapsanmi? O'zim seni gazingni beraman, shoshmay tur. Shuni rasmchangni yasaymi? Mazangni qo'chiraman. Matlab bu. Hamsiyangiz Jumanazar aka borku. Ana shu kecha o'xshab bu xonangizga bitta qizcha olib kelib, achom-achom qilyapti. Bekarlashdan ush chiqmaydi u, Ishonmasangiz mana ko'rsataman. Mana rasmi. İnanmıyorum gül. Ne burgalayman men. Men chidolmaydim matlab bu. Urim. Men chidolmaydim. Kecha ayolishni qilyapti. Ayoqda chisna. Urim matlab bu. Kurmaman sherga. Matlab bu. O'xsam ayolishni qilyapti. Menga qara. Qishloqqa yana mana shunaqa ishlarni qilsang bo'lku. Vallahi keki chiqmaydi. Jo'lim aka. Kurmaman mana sherga, tushundingmi? Vallahi. Yo'qmi? O'tberga. Sen Gulobjani raisga shu qishloqda yo'qmasam, otimni jumayvat payshanba qo'yaman. Bu ishlaring mahallamizga zo'r obro' olib keladi. O'zi Samarqand bo'yicha eng katta zavodda endi bu to'g'rimi? Bizning Vibrapress zavodimiz O'zbekiston bo'yicha eng yirik zavodlardan biri. Nimagaki, bizda eng oxirgi texnologiyalar, 50 dan ortiq texnikalar hamda katta hajmdagi beton zavodi mavjud. Eng asosiysi, sizning buyurtmangizni biz bir kun ichida tayyorlab bera olamiz. Plitalardan tashqari bizda 400 markagacha bo'lgan suyuq betonlarimiz mavjud. Siz xohlagan hajmda hamda Samarqandning xohlagan nuqtasigacha yetkazib bera olamiz. Mana bag'i zo'r bo'pti. O'rak bu. Qishloqdagi mayda Gulobja borku. Meni o'tirtirib tamsala gizgizlab marg'im deb o'tirtirib yotdi-da meni. Rais bu. Ya sen nima shuntakalik qilib yuribsan? Rais bu, asab ishonmaysiz. Sizni beda poyangizga Jumaka bo'l boqib yuribdi, mana. Ye! Bo'laga qilib yuradi.